Marhamat, Shahlo Husanova, Andijon Davlat Universiteti tayanch doktoranti, tarixchi bu qizimiz, Xurshid Davron Dukchi Eshon haqida. Bu Andijon Davlat Universitetiga qaraganda Xurshid Davron shunoslik aynan Andijonda Andijon markazi bo'ladi shekilli Xurshid aka. Ana shu yerda shakllanadi shekilli. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum aziz anjuman ishtirokchilari. Ustoz, menda slayd bor edi, slayd qiluvdim, agar imkoniyat bo'lsa ulashishda iloji bo'lsa. Xo'p, Jahongir, kompyuterlarda nimasi? Kattasi Jahongir shu yerdamisiz? Administratorimiz Jahongir, u boshqaryapti. Men buni hozir boshqarish imkoni yo'q menda. Xo'p, Jahongir o'zi yaratib qo'yib, sharoitda o'zi qayerlarga ketib qoladigan odati bordi. Mayli, siz ma'ruzani o'qivering, topilib qolar, hozir telefon qilishadi. Aha. Avvalo, ustozimiz Xurshid Davronni 70 yoshli tavallud ayyomlari bilan gratulyashaman Jahongir aka. Tavallud ayyomlari bilan qadimiy mingtepaliklar nomidan muborakbod etamiz. Bunday yoshlarni ko'pini ko'rsinlar. O'zbekiston tarixini turli tarixiy bosqichlaridagi siyosiy, iqtisodiy va ma'naviy tarixini haqqoniy izchil yoritishda adabiyotshunos olimlarimizning ham hissasi katta. Mana shunday fidoi insonlardan biri Xurshid Davrondir. Xurshid Davron ijodini kuzatar ekanmiz, u tarixiy haqiqatni ro'yobga chiqarishga bel bog'lagan yurtimizning fidoi ijodkorlaridan biridir. Bu borada Xurshid Davron tarixchilardan Haydarbek Bobobekov, Hamdam Sodiqovlar bilan hamkorlikda bir necha samarali izlanishlarni olib borganlar. Uning ijodidan o'rin olgan Bibi xonim haqidagi Samarqand xayoli, Ulug'bek haqidagi Sohibqiron nabirasi, Shayx Kubro haqidagi shahidlar, tarixiy ma'rifiy qissalari, shuningdek Mirzo Ulug'bek, Bobur shoh kabi sahna asarlari xalqimizning yuragidan joy olgan. Shuningdek, Xurshid Davron ijodida vatanimiz tarixida muhim iz qoldirgan, xalqimiz erki, vatanimiz mustaqilligi uchun kurashgan tarixiy simolarni ham ko'rishimiz mumkin. Mana shulardan biri Dukchi Eshondir. Xurshid Davron tomonidan yozilgan Tunni yoritgan chaqmoq nomli maqola aynan Andijon qo'zg'oloni va Dukchi Eshon faoliyatiga bag'ishlanadi. Mustaqillikning ilk davrlaridan hali Andijon qo'zg'oloni va Dukchi Eshon shaxsiga berilayotgan salbiy baholar davrida dayoq Xurshid Davron vatanimiz tarixida o'chmas iz qoldirgan milliy mustaqillik harakati deb ayta olgan fidoiylardan biridir. Rossiya imperiyasi istibdodi qo'zg'olondan so'nggi xunrezliklar vatanparvar ijodkor Xurshid Davronning e'tiboridan chetda qolmagan edi. Mustamlaka kishanlarini yurtimiz boshiga solgan Rossiya imperiyasi bilvosita o'lkani ozodlikdan mahrum qilib va sirtmog'ini soldilar. Mustamlaka sirtmog'ini soldi va bu yerda siyosiy tarqoqlik oqibatida Rus imperiyasi o'lkani tabiiy boyliklariga erishishni niyat qilgan edi. Va bu borada har bir siyosati va islohotlari o'lka xalqini ezishga va faqat Rus manfaatlari uchun xizmat qilishga qaratilgan edi. Mustaqillikning lekin bu tarixiy jarayonlar Rus mustamlakachalari tomonidan haqqoniy yoritishga yo'l qo'yilmadi. Mustaqillikni qo'lga kiritilishi bilan o'tmish tariximizni o'rganish, haqqoniy tahlil qilish zarurati tug'ildi. Xurshid Davron tomonidan yoritilgan Andijon qo'zg'oloni va qo'zg'olon rahbari Dukchi Eshon haqidagi fikrlar uzoq kurashlar tufayli qo'lga kiritilgan mustaqillikning mohiyatini ochib berishga qadrlashga undaydi. Farg'ona vodiysining sharqida joylashgan Andijon geografik va strategik jihatdan muhim ahamiyatga ega bo'lgan joydir. Rossiya imperiyasining istibdodiga qarshi kurashga bel bog'lagan andijonliklar ham tomonidan ham turli noroziliklar, qarshi harakatlar sodir bo'layotgan edi. Mana shunday noroziliklarning eng yirigi Rossiya imperiyasini larzaga solgan Dukchi Eshon qo'zg'olonidir. Xurshid Davron Andijon qo'zg'olonini millatning o'z mustaqilligiga bo'lgan orzusini ro'yobga chiqarish uchun kurash deb baholaydi. Rossiya imperiyasining o'zini qudratli tog' sifatida ushbu qo'zg'olonni qumning zarrasi deb o'xshatsa-da,
aslida ana shu qumning zarrasi oldidagi qudratli tog'ning qo'rquvini uning fikricha isyondan larzaga tushgan qudratli tog' uyatsiz va pastkash edi. Har qadamda to hozirgacha biz bu o'lkaga sivilizatsiya olib keldik deb keriladigan imperiya malaylari eng yovuz kimsalargina qilishga qodir bo'lgan ishlardan qaytmadi. Qo'zg'olon rahbarlarini qatl qilayotgan maydonga yosh bolalarni olib kelib, oldingi saflarda tizib qo'yishdan uyalmadi, orlanmadi. 380 kishini o'limiga sabab bo'lgan xalq yuragida qo'rquv uyg'otishga urindi. Aslida esa ularning barchasi qudratli tog' vujudidagi qo'rquv uyg'ongandan dalolat beradi, deydi shoir. 1898-yil 17-maydan 18-mayga o'tar kechasi sodir bo'lgan ushbu qo'zg'olon butun vodiyni qamrab oldi. Xalqning mustamlakaga qarshi norozilik kayfiyati namoyon etdi. Bu esa yozuvchi shoirning ta'birida ham uzoq vaqt qo'rquviga sabab bo'ldi. Natijada ana shu qudratli tog' bor e'tiborini boshqa bunday qo'zg'olonlar bo'lmasligi uchun xalqni shafqatsizlik bilan qo'rquvda ushlab turishga qaratdi. Qudratli tog' mahalliy xalqning ko'zini ochib qo'yish uchun shafqatsizlarcha jazoladi. Mana shu qo'zg'olon haqidagi Fozilbek Otabek o'g'lini Jukchi ishon qissasi nomli asari bor. Bu qo'zg'olonni bevosita guvohlaridan biri bo'lgan Fozilbek Otabek o'g'li ham aynan o'sha Xurshid Davron aytganidek shafqatsizliklarni guvohlaridan biridir. Uning aytishicha o'sha qo'zg'olondan keyin bir nechtasi qo'zg'olonchilar xalqni oldida shunday kaltaklanganki, ularni etlarining parchalari va qonlarining izlari butun atrofga sachraganini va bu atrofga asosan yoshlarni, bolalarni to'plab shunday ishlarni, shunday razilliklarni qilishlari albatta bu yerda xalqni mustamlakachilikning o'sha eng xunrezlik ishlari ekanligini o'zining asarida aytib o'tadi. Va bu qo'zg'olondan keyin bizga ma'lumki, 15 kun davomida Mingtepa to'pga tutiladi, vayron qilinadi va minglab odamlar otib yuboriladi. Bu esa Rossiya imperiyasining jahon afkor ommasi o'rtasidagi obro'yiga putur yetkaza boshlaydi. Podshoh bunday shafqatsizliklarni biroz yumshatishni talab qiladi. Natijada 15 kun davomida yer bilan yakson qilingan qadimiy Mingtepa nomi go'yoki podshohning marhamati bilan marhamat nomiga o'zgartiriladi. Xurshid Davron qadim Davon davlatining bosh shahri, Buyuk Ipak yo'lining asosiy shaharlaridan biri bo'lgan tarixiy Mingtepaning nomini bosqinchilar tomonidan xalqning yodidan o'chirish maqsadida qilingan bu harakatni harakat deb baholaydi. Xurshid Davron ichki yashon shaxsiga va faoliyatiga qilib ularni ikki guruhga bo'ladi. Birinchi guruhga uni Shahlo, qarang mana nimani qo'yyapti slaydda. Aha, bo'ldi. Aha. Buni o'zingiz nazoratingizga oling. Ha, xo'p, bo'ldi. Ko'rinyapti ustoz? Ha, ko'rinyapti. Aha. İki guruhga bo'ladi. Birinchi guruhga uni ona yurt istiqloli uchun muharaba maydoniga chiqqan fidoi deb baholovchilar va ikkinchi guruhga esa Dukchi ishonni o'ylamay ish tutgan, qancha odamlarni beginoh o'limiga sabab bo'lgan xalifalik tuzishni ko'zlagan chalamulla sifatida baholashadi. Lekin yozuvchining fikrlaridan shuni bilish mumkinki, Dukchi ishon eng avvalo mustabidlikka qarshi millatning erki ozodligi uchun maydonga chiqqan shaxs etiladi. Dukchi ishon qo'zg'oloniga qarshi bildirilgan fikrlarning aksariyati Rossiya imperiyasi va keyingi sovet davri tarixchilari tomonidan taraqqiyotga teskari harakat deb baholanadi. Va bunda o'sha Dukchi ishon shaxsini bu guruh vakillari aniq rejasi yo'q, oddiy xalqni aldov yo'li bilan to'p og'ziga olib borgan shaxs sifatida ta'riflaydilar. Xurshid Davron esa bu fikrlarni tanqid qilar ekan, Dukchi ishon xususida bir qarorga kela olmaslik oqibatida Dukchi ishonning hamda xalqini ozod ko'rishni istagan mazlumlarning oldida uyatga qolish mumkin degan g'oyani ilgari suradi. Dukchi ishonning yagona xatosi qo'zg'olonda mag'lub bo'lgani. Agar g'olib bo'lganida bunday zid fikrlarga o'rin qolmas edi.
Haqiqatan ham kuchli ishon agar ayrimlar nazarida bilimsiz xalqining kelgusidagi hayotini ko'ra olmasdan qo'zg'olonga boshlagan uquvsiz inson bo'lganida edi. Bunday xatarli ishga yo'l boshchi bo'lmagan edi. Uning faoliyatiga qaradigan bo'lsak, Dushchi Eshon serximmat, kambag'alparvar bo'lmaganda har kuni yuzlab nochor insonlarni beminnat qornini to'yg'izmagan bo'lar edi. Hozirgi rivojlanayotgan yurtimizda ko'plab tadbirkorlarimiz, ishbilarmon insonlar faoliyat ko'rsatmoqdalar. Lekin ularning orasida Dushchi Eshon kabi har kuni yuzlab kambag'allarni qornini to'yg'izishga qurbi yetadiganlari topilmaydi. Agar Dushchi Eshon o'zining nafsini yoki obro'sini o'ylaganida edi, mana shunday ezgu ishlarni qilmagan bo'lar edi. Dushchi Eshonning Ibrat ul-G'ofilon asarida ham pand nasihatlar orqali insonlarni faqat ezgu amallarni bajarishga chorlaydi. Dushchi Eshon haqida oxirgi vaqtda ko'plab maqolalar, asarlar yozilmoqda. Andijon qo'zg'oloni va Dushchi Eshon faoliyati haqida olib borilgan tadqiqotlar natijasida Dushchi Eshon hayotiga oid tarix uchun yangi ma'lumotlarga ega bo'lindi. Uning avlodlaridan aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, uning singlisi Shakaroyimning nabirasi Kimsanboy tog'a va uning farzandlari shuningdek uning avlodlaridan Ikromjon Mirzaxonov chevarasi bo'ladilar bilan olib borilgan suhbat natijasida Dushchi Eshon qo'zg'olondan keyin ham yana bir necha yil Tojikiston Respublikasining Kulob degan qishloqda yashagan degan fikrni bildirdilar va bu shaxsan o'zim tomonimdan ham buni suhbatlar olib borildi. Ya'ni Dushchi Eshon o'sha qo'zg'olon bostirilgach singlisi Shakaroyimning uyiga otga kirib keladi va qo'zg'olon nihoyasiga yetmaganini, yana bir oz fursatdan so'ng qo'zg'olon qayta bo'lishini aytadi. Uning o'rniga esa eng yaqin andijonlik muridlaridan birini o'zini qurbon qiladi. Dushchi Eshon o'zi boshlagan ishni, ya'ni xalqini mustamlakachilardan ozod qilishdek ishni nihoyasiga yetkazish uchun kirib qolish kerak edi, deb xulosaga kelgandir balki o'shanda muridlari. Bu haqda ma'lumotlarni Mingtepalik havaskor izlanuvchi Obidjon Mahmudovning izlanishlarida ham ko'rishimiz mumkin. Bu ma'lumotlar uzoq vaqt rus mustamlakachilarining tazyiqlari ichida yashagan Dushchi Eshon avlodlari tomonidan sir tutilgan. Bu gaplar qanchalik haqiqat ekanligi aniqlash maqsadida hozirgi kunda izlanishlar davom etmoqda. Agar Dushchi Eshon va Andijon qo'zg'oloni haqidagi adabiyotlarni o'qisangiz, ruslar Dushchi Eshonni haqiqatan o'zi ekanligini isbotlash maqsadida mahalliy xalqdan bir necha bor so'raydi. Dorning tagiga olib kelganda ham yana shu savolni beradilar. Ya'ni Eshon shumi deb so'raydilar. Balki bu gaplar haqiqatni isbotlashga asos bo'la oladi. Xulosa qilib aytganda, Dushchi Eshon va Andijon qo'zg'oloni xalqimizning mustaqillikka zulmiga qarshi noroziligining ifodasidir. Bu harakat nafaqat mahalliy izlanuvchilar, balki xorijlik olimlar, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, yaponiyalik olim Kamatsu Hisao tomonidan ham o'rganilgan va bu bejiz emas. Hozirgi kunda Mingtepada, ya'ni Andijon viloyatining Marhamat tumanida Dushchi Eshonning xonaqosi uyining 1896 yilda qurilgan maktabning o'rni, o'sha davrda ruslar tomonidan qurilgan rus tezam maktabi va qo'zg'olondan so'ng cherkov va rus amaldorlari uchun qurilgan binolarning o'rinlari saqlanib turibdi. Shu o'rinda yana bir narsani aytishim kerak. Dushchi Eshon qo'zg'olon sabab qariyib 2,5 ming yillik tarixga ega bo'lgan Mingtepa Dovon davlatining bosh shahri deb e'tirof etilayotgan Buyuk Ipak yo'lining asosiy geosiyosiy rol o'ynagan qadimiy shahar Mingtepa nomi rus bosqinchilari tomonidan tahqirlangan Marhamat nomiga o'zgartirildi. Lekin bu qadimiy Mingtepa nomini tiklash Xurshid Davron aytganidek ajdodlarimiz oldida uyatga qolmaslik uchun qilinishi lozim bo'lgan ishlardan biridir. Mingtepa farzandi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning ham armoniga aylangan bu mavzu. Har kimsa ham ot qo'ysin o'z uzlatiga, har kimga o'z uyi aziz tomi bilan zor qilmasin birovning marhamatiga, Mingtepani ataylik o'z nomi bilan. Har kim o'zi ot qo'ysin o'z ne'matiga, mars yastamas nomartlarning ne'matiga, hech bo'l, masalan, Dushchi Eshon hurmatiga Mingtepani ataylik o'z nomi bilan. Yana shuni aytishimiz mumkinki, shoir Xurshid Davron Muhammad Yusuf haqida ham uni ijodini yuqori baholaydilar. Aynan uni fikrlari Xurshid Muhammad Yusuf va G'aybulloh Assalom nomli
kitobda berilgan Xurshid Davron Muhammad Yusuf haqida shunday aytadilar. Muhammadjon bu dunyodan ketgandan keyin yangi Muhammad Yusuf yaratishga urinishlar bo'ldi. Unday katta yurak, jo'shqin yurak, katta qalbga pokizalik bo'lmagandan keyin uning o'rnini egallash juda qiyin bo'ladi. Uning qolibida she'r yozish oson. U yasab ketgan qolibda nechta odam xalq shoiri bo'ldi. Muhammadjonning she'rlari xalqchil, tili sodda va yoqimli. Shuning uchun uning she'rlari o'zbek she'riyatida o'zining o'rnini birovga berib qo'ymaydi. Xurshid Davronning Mingtepa farzandlari, Dukchi Eshon va Muhammad Yusuf haqidagi iliq fikrlari, Dukchi Eshon faoliyati va Andijon qo'zg'oloni to'g'risidagi tarixiy haqiqatlari uchun biz mingtepaliklar chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Kelgusida ustozimiz Xurshid Davronning 80-90 yoshlik yubileylarida ham mana shunday ilmiy munozaralarga boy davralar bo'lishini davom etishini tilab qolamiz. Barchangizni qadimiy Mingtepaga, Dukchi Eshon yurtiga, Muhammad Yusuf kindik qoni to'kilgan zaminga, bu yerda mana Shayx Muhammad Sodiq voyaga yetgan yurtga, Ulug'bek Hamdam tug'ilib voyaga yetgan yurtga, Munavvar Usmonova va masalan Jumabayevlar tug'ilib shu yerda katta bo'lgan yurt qadimiy Mingtepaga taklif qilaman. Ustozga uzoq umr, ijodiy barkamollik tilayman. E'tiboringlar uchun rahmat. Rahmat Shahlo. Bu endi tarixchi olimamizni qarashi edi. Tarix bilan bog'lab Xurshid Davronning ijodini tarix bilan bog'liq qirralarini ochishga qaratilgan edi. Juda mazmunli bir ma'ruza bo'ldi. Rahmat Shahlo.